Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, aziz samarqandliklar. Keyingi yillarda mamlakatimizda xalq ta'limi sohasini har tomonlama rivojlantirish borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlar qabul qilinayotgan me'yoriy huquqiy hujjatlar zamirida sohada mehnat qilayotgan pedagog xodimlarning moddiy va ma'naviy rag'batlantirish, ularni metodik qo'llab-quvvatlash, maktablarimiz moddiy texnika bazasini mustahkamlash, tizimidagi mavjud to'siqlarni bartaraf etishga xizmat qilayotganligi ahamiyatlidir. Bugungi kunda Samarqand viloyati xalq ta'limi boshqarmasi tasarrufida 1255 ta umumta'lim muassasalari mavjud. Ularda 56370 nafar o'qituvchilar, 734398 nafar o'quvchilar ta'lim-tarbiya olishmoqda. Biz faoliyatimiz davomida xalq ta'limi sohasining har bir tarmog'i, har bir yo'nalishi, har bir bo'g'iniga kirib borib, mavjud muammolarning tub mohiyatiga yetib borib, uni bartaraf etish choralarini izlayapmiz. Amaliy ish qilishga harakat qilyapmiz. Shu o'rinda ta'lim sifati va samaradorligini oshirish borasida fikr bildirishdan oldin ta'lim-tarbiya masalasiga eng birinchi navbatda to'xtalib o'tmoqchimiz. Agar hayotimiz va faoliyatimizga keng kirib borayotgan ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borayotgan bo'lsak, ayni kunlarda o'quvchilarning maktabdagi beo'xshov qiliqlari, o'qituvchining quyushqondan chiqib, haddidan oshishga majbur bo'layotgan holatlariga guvoh bo'lib turibmiz. Albatta bu holatlarni kuzatgan aksariyat yurtdoshlarimiz uni maktab rahbariyati, o'qituvchining mas'uliyatsizligiga taqab qo'yishmoqda. Balkim bu to'g'ridir. Lekin uyida yaxshi tarbiya topgan, doimo ota-onasining nazoratida bo'lgan, farzandining o'qituvchisidan bilimini, o'zini yurish-turishini so'rab turgan bola shunday xatti-harakatlar sodir etadimi? Albatta yo'q. Biz bunday holatlarni tomoshabin bo'lib turayotganimiz yo'q. O'quvchilar ta'lim tarbiyasidagi bunday salbiy jihatlarning kelib chiqish sabablarini axtardik, izlandik. Joylardagi mavjud muammolarni o'rganishga harakat qilyapmiz. Olib borgan dastlabki o'rganishlarimiz natijasiga ko'ra, bugungi kunda 7296 nafar o'quvchining ota-onasi ajrashgan, 9450 nafar o'quvchining ota-onasi yoki ikkalasidan biri vafot etgan. 19272 nafar o'quvchining ota-onasi yoki ikkalasidan biri chet elga ketgan. 9078 nafar o'quvchi notinch oila farzandlari ekanligi, 449 nafar o'quvchilar ota-onasi yoki vasiylar tomonidan turli tazyiqlarga uchrayotganligi, 1146 nafar o'quvchilar ichkilikka ruju qo'ygan oila vakillari bilan bir xonadonda istiqomat qilishlari aniqlandi. Bu raqamlar quruq osmondan olingan raqamlar emas, balki har birining ostida inson taqdiri, kelajagi, farzandlar ta'lim-tarbiyasi bilan bog'liq og'riqli muammolar yotibdi. Biz ijtimoiy tarmoqlarda omma e'tiborini tortish uchun voyaga yetmaganlar, o'quvchilar tomonidan qilinayotgan xatti-harakatlar, ular bilan bog'liq jinoiy va huquqbuzarliklar bilan ko'ngilsiz holatlarni tahlil qilganimizda, aksariyati aynan mana shunday muhitda ulg'aygan yoki ota-onasi nazoratidan chetda qolgan o'quvchilar bo'lib chiqyapti. Albatta, yetarlicha bo'lmasa-da, bugun maktab psixologlari, sinf rahbarlarimizning mas'uliyatini yanada oshirib, mana shu toifadagi bolalarni ko'proq nazoratga olish, mahalla va huquq-tartibot organlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishga harakat qilyapmiz. Biroq ota-onalarga, keng jamoatchilikka murojaat qilib aytmoqchimanki, o'quvchining ta'lim-tarbiyasi kelajagi faqat va faqat maktabdagi ta'lim-tarbiya bilan bog'liq deb qarashning o'zi noo'rin. To'g'ri, o'sib ulg'ayib kelayotgan farzandlarimizga biz pedagoglar mehrimiz bilan ta'lim-tarbiya beramiz. Bu bizning burchimiz, majburiyatimiz. Ammo bolani ta'lim olishga tayyorlab beradigan oilaviy muhit nosog'lom bo'lsa, ota-ona nazorati bo'lmasa, maktab bilan hamkorlik qilmasa, ta'lim-tarbiyada muallimning o'rnini qaysi darajada biz to'g'rilab bera olamiz? Unutmaylik, bola maktabdan o'z-o'zidan bilimdon va tarbiyali bo'lib chiqavermaydi. Shu nuqtai nazardan Prezidentimizning joriy yilning 19-yanvar kuni ma'naviy-ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish, bu borada davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligini kuchaytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishlarida bolalarimizni bugun telefon,
tarbiyalayotganligini achinish bilan ta'kidladilar. Yoki ustoz va murabbiylar xalqimiz bilan bo'lib o'tgan jonli muloqotda ota-onaning ta'lim-tarbiyada 5-ustun bo'lishi lozimligini e'tirof etganliklari bejiz emas albatta. O'ylaymanki, tarbiya borasida hozir vaqt ketkazib ortiqcha fikr bildirishga hojat yo'q. Har qanday vijdonli, farzandi kelajagiga umid bog'lagan ota-ona keltirilgan holatlardan o'zining ijobiy xulosasini chiqarib olishi lozim deb o'ylaymiz. Shu o'rinda pedagog xodimlar va ota-onalar o'rtasida muhokamaga sabab bo'layotgan o'quvchining mobil telefondan foydalanish masalasiga qisqacha to'xtalib o'tsam. Vazirlar Mahkamasining 2012-yil 21-maydagi O'zbekiston Respublikasi ta'lim muassasalarida mobil telefondan foydalanish to'g'risidagi 139-sonli qarori hamda Xalq ta'limi vazirining tegishli buyrug'iga asosan o'quv mashg'ulotlari va tadbirlarda boshlanishidan oldin ta'lim oluvchilar telefonni o'chirib qo'yishi va sumkasiga solib qo'yishi shart deb ko'rsatilgan. Ta'lim oluvchilarga quyidagilar taqiqlanadi: telefonni bo'yniga osib yurish, ko'krak cho'ntaklarida, shim cho'ntaklarida va shu kabilarda saqlash, telefon akkumulyatorni zaryadlash uchun ta'lim muassasasi elektr tarmoqlariga ulash, telefon yordamida atrofdagilarga zo'ravonlik, shafqatsizlik, pornografiyani targ'ib etuvchi video va suratlarni namoyish qilish, ta'lim muassasasining nufuziga, shu jumladan zo'ravonlik va vandalizm holatlarini suratga olish va keyinchalik ularni atrofdagilarga namoyish etish bilan zarar yetkazish qat'iyan taqiqlanadi. Telefon yordamida o'quv mashg'ulotlari davomida telefon orqali so'zlashish hamda SMS va boshqa turdagi xabarlarni jo'natish, telefonni stol ustiga qo'yish, musiqa tinglash, surat va video tasvirlarni ko'rsatishda telefondan foydalanish, tasvir ko'rish, diktafon, kalkulyator, kalendar, bloknot, yon daftarcha kabilar sifatida foydalanish, suratga olish, video tasvirga tushirish, telefon orqali boshqa xizmatlardan foydalanish o'quv mashg'ulotlari davomida qat'iyan taqiqlangan. Ushbu talablar buzilgan taqdirda ta'lim muassasasining har qanday pedagog xodimi ta'lim oluvchidan telefonni olib qo'yish, bildirishnoma rasmiylashtirish va uni telefon bilan birga ta'lim muassasasining direktoriga yoki o'rinbosariga, keyinchalik ota-onasiga berish huquqiga ega. Faoliyatimiz davomida o'quvchi yoshlarimizning sifatli bilim olishida muhim bo'lgan yana bir jihat bu ularning salomatligini muhofaza qilish masalasiga ham e'tibor qaratishimiz lozim deb o'ylaymiz. Negaki bola sog'lom bo'lsagina bilim olgisi keladi, ta'lim-tarbiya ko'ngildagidek bo'ladi. Biz ana shundan kelib chiqib 2021-yil 2-6 fevral kunlari viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi bilan hamkorlikda o'quvchilar salomatligi, ularni fanlarni o'zlashtirishdagi salbiy o'zgarishlar, ushbu holatlarning tibbiy, psixologik omillarini tashxislash maqsadida Oqdaryo, Urgut, Narpay va Bulung'ur tumanlarida jami 40 ta maktabning 405 nafar o'quvchisi, ya'ni boshlang'ich sinflarda qoniqarli baholar bilan o'qigan, yuqori sinflarga o'tib o'zlashtirishi keskin muammolar paydo bo'lgan o'quvchilar tibbiy psixologik ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'rik natijalariga ko'ra 405 nafar o'quvchilarning 182 nafarida, ya'ni e'tibor qarating 44.9% turli kasalliklar aniqlandi. Jumladan 112 nafar o'quvchida, ya'ni 27.6% kamqonlik, 13 nafarida xotira pastligi, 12 nafarida ko'z kasalliklari, 15 nafarida miya faoliyatida buzilishlar borligi, 1 nafarida uch shoxli nerv ta'sirlanishi, 3 nafarida chap tomonlama varikotseli, 1 nafarida surunkali gastrit, 4 nafarida nevroz, 3 nafarida nafas olish yo'llaridagi o'sma kasalligi, 3 nafarida ortiqcha vazn, 2 nafarida esa zob kasalliklari aniqlandi. Albatta, o'quvchilarimizda kuzatilayotgan bunday xastaliklar ota-onalarning nazoratidan chetda qolishi mumkin emas. Biz bu borada ham ota-onalarimiz bilan, tibbiy xodimlarimiz bilan hamkorlikda amaliy ishlarni amalga oshiryapmiz. Ishonamizki, ijobiy natijalarga erishamiz. Shu nuqtai nazarda yaqinda Xalq ta'limi boshqarmasi hamda Innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasining Samarqand viloyati hududiy bo'linmasi bilan hamkorlikda memorandum imzolandi. Unga ko'ra, o'quvchilarimizning immunitetlarini oshirish, xotirasini mustahkamlash, salomatligini ishonchli muhofaza qilishga doir bir qator kelishuvlarga erishdik.
Bu haqda ota-onalarimizga yanada kengroq xabardor qilamiz va albatta hamkorlikning muhim jihatlari to'g'risida ma'lumotlar beramiz. Bugun Xalq ta'limi vazirligidan tortib, boshqarma, tuman, shahar xalq ta'limi bo'limlari maktab faoliyatini tekshirish emas, balki ularga amaliy, metodik yordam berishga alohida e'tibor qaratmoqda. Xalq ta'limi tizimida olib borayotgan islohotlarning natijadorligiga erishish tizimda eskicha yondashuv va mas'uliyatsizlikdan voz kechib, sifat, adolat, shaffoflik shiori ostida birlashib harakat qilyapmiz. Sohada xorijiy nufuzli bilim dargohlari bilan olib borilayotgan hamkorlik ishlari kengayib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi hamda Rossiya Ma'rif vazirligi bilan hamkorlikdagi respublikamiz maktablarida rus tili fani va umumta'lim fanlarini rus tilida o'qitishning sifatini oshirishga qaratilgan zo'r, ya'ni klass loyihasining birinchi bosqichida viloyatimiz umumta'lim maktablarining 400 nafar o'qituvchilari ishtirok etishdi. Ulardan olingan testlar natijalariga ko'ra 217 nafari chet tili sifatida rus tilini bilish darajasi S1 darajasi sertifikatlari yuqori baholandi. O'quvchilarning rus tilini bilish darajasi aniqlash testlari natijalariga ko'ra 32 nafar 9-sinf o'quvchilari B1, 33 nafar 11-sinf o'quvchilari B2 darajadagi sertifikatlarni qo'lga kiritishdi. Zo'r klass loyihasining ikkinchi bosqichi doirasida esa Gersen nomidagi Rossiya Davlat pedagogika universitetining 5 nafar o'qituvchisi 5 ta tumanlarimizdagi maktablarimizga biriktirildi. Ular 1 yil davomida o'quvchilarimizga saboq berishadi. Qolaversa, o'qituvchilarimizning malaka va tajribasini oshirishga ko'maklashishadi. Shuningdek, yaqinda 3 nafar amerikalik yetakchi mutaxassislar ham Samarqand xalq ta'limi muassasalarida ingliz tilini faolini o'qitish, o'qituvchilar malakasini oshirish bo'yicha hamkorlik doirasida o'z faoliyatlarini boshlashdi. Albatta, bunday ijobiy tashabbuslar o'zining natijasini beradi. Ayni paytda o'qituvchilarimizning huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilish, ularning kasbiy faoliyati davomida turli to'siqlarni oldini olish, mavjud muammolarni bevosita joyida o'rganish bo'yicha amaliy ishlar qilinmoqda. Birgina joriy yil boshidan fuqarolarimizning xalq ta'limiga doir murojaat va shikoyatlarni qabul qilish maqsadida 8 ta tuman aholisi uchun Ishtixon va Narpay tumanlarida xalq ta'limi boshqarma boshlig'ining sayyor qabullari o'tkazildi. Bu sayyor qabullar xalqimizni xalq ta'limi bilan yanada yaqinlashtirdi. Muammolarni bevosita tinglab, o'zimizga aniq va vazifalar belgilab olishda amaliy foydalanyapmiz. Ushbu sayyor qabullarimizda 100 ga yaqin murojaatlar bo'ldi. Bu murojaatlarning 30-35% joyida hal etilib, qolganlari ijobiy hal etilish uchun kunlik nazoratimizda bo'lib kelmoqda. Fuqarolarimizning elektron murojaatlarini qabul qilish bo'yicha boshqarma boshlig'ining boti tashkil etilgan. Xalq ta'limi vazirining nazorat huquqiy xizmati bilan birgalikda o'qituvchilarimizning manfaatlarini ishonchli himoya qilishga erishyapmiz. Shuningdek, tizimda budjet mablag'larini to'g'ri yo'naltirish, talon-tarajlik holatlarini oldini olish maqsadida Xalq ta'limi vazirligi, ichki audit va moliyaviy nazorat boshqarmasi Samarqand viloyati hududiy bo'limi bilan birgalikda faoliyat olib bormoqda. Fuqarolarimizning har bir takliflari, murojaatlarini qabul qilishga, ta'lim sohasini rivojlantirish uchun jamoatchilik tashkilotlari, davlat idoralarining doimiy hamkorlik qilishga tayyormiz. O'ylaymizki, xalq ta'limi sohasida xalqimiz, hurmatli ota-onalarimiz bilan ham fikr, ham maslak bo'lib, mavjud muammolarga birgalikda baham beramiz va hamkorlikda ko'plab yutuqlarga erishamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.